Ozarbayjon kuchlari olg'a siljishmoqda. Hukumat tarqatgan ushbu tasvirlarda faqat g'alaba aks etadi, yo'qotishlar emas. Va jabha chizig'iga mustaqil kirish izni yo'q. Ammo biz Tog'li Qorabog' chegarasidagi Tartar shaharchasiga borish uchun ruxsat oldik. Odatda 100 ming kishi yashovchi ushbu shaharcha bugun huvillab qolgan. Ko'plar Armaniston bomba hujumlaridan qochishgan. Ammo Usmon ketmagan. Biz uni bomba parchalarini terib yurganida uchratdik. Çox atırlar. Armanlar juda ko'p joyini vayron qilishdi. Lekin ular alal oqibat haydab chiqarilsa hech hissi yo'q, dedi u. Bular burada yemek pişirir. Tartardagi ayrimlar yer ostida jon saqlashmoqda. Bu burada qardaşı şahidi attılar. Domp. He doesn't respond. Aybinizning aytishicha nabirasi Faraz bomba ovozlariga o'rganib qolgan va u hech qayerga ketmoqchi emas. Biz 28 yilda torpaqlarning yo'lin gözləyirik. Biz buni 28 yildan beri kutmoqda edik. Shu bois bir qadam uzoqqa ketmoqchi emasmiz. Yuz berayotgan hodisalardan juda hayajondamiz. O'g'lim va qizim jabhada jang qilishmoqda. Biz yana o'qlar yog'dirilayotganini eshityapmiz. Bir necha daqiqa oldin qiruvchi uchoqnikiga o'xshash ovoz keldi va portlashlar yuz berdi. Odamlarning aytishlaricha, bir necha kundan beri ahvol shu. Tartibsiz bombardimonlar odatiy tusga kirgan va aytilishicha, tinch aholidan 9 kishi halok bo'lgan. Farazga beshik ham yo'q, ammo buvisi alla aytadi. Jabhaning narigi tarafida ham manzara shunday. Etnik armanlar Ozarbayjon tarafidan bombalanmoqda. Ozarbayjon poytaxti Bakuda esa odamlar shurolar davridan beri janglarda halok bo'lgan askarlar xotirasiga hurmat bajo keltirishadi. Ko'plab millatchilik belgilarini va yana Turkiyaning dastagiga minnatdorchilikni ko'rasiz. Biz bura shahidlarimizni ziyorat etmaymiz. Biz bu yerga shahidlarni ziyorat qilish uchun keldik, deydi 20 yoshli Gulnor. Va g'alabalarimizni nishonlash uchun yana ko'plab yutuqlar oldinda, deya qo'shimcha qiladi u. Ozarbayjonlar Turkiyaga yuzlanishgan bo'lsa, Armaniston Rossiyaga ko'z tikkan. Bu yerdagi odamlar yuragida Tog'li Qorabog' o'ti hech qachon so'nmagan va eski adovatlar bugun mintaqaga olov purkamoqda.